Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Sizlarning e'tiboringizga qishloq xo'jaligida buxgalteriya hisob va soliqqa tortish fanidan ma'ruza mashg'ulotini havola etaman. Sizlar bilan bugungi o'rganadigan ma'ruza mashg'ulotimiz schyotlar tizimi va ikkiyoqlama yozuv deb ataladi. Va mavzuni o'rganish uchun quyidagi rejalarga to'xtalib o'tamiz. Birinchi, buxgalteriya hisob schyotlari va ularning tuzilishi haqida tasavvurga ega bo'lsak, ikkinchidan buxgalteriya hisob schyotlarining ikkiyoqlama yozuv va uning asoslanishi. Uchinchidan sintetik va analitik hisob haqida tasavvurga ega bo'lishimiz kerak ekan. O'tgangi mashg'ulotimizda buxgalteriya balansi haqida to'xtalib o'tgan edik. Buxgalteriya balansini tuzish uchun biz albatta qayerdan qanday ma'lumotlarni olishimiz kerak degan savol namoyon bo'ladi. Biz albatta buxgalteriya balansini tuzish uchun buxgalteriya schyotlari ma'lumotlaridan foydalanamiz. Buxgalteriya schyotlari ma'lumotlaridan foydalanish sizlarning e'tiboringizga ikkiyoqlama buxgalteriya bu insoniyat tafakkurining eng buyuk kashfiyotidir degan Wolfgang Goethe'ning ibratli so'zini keltirib o'tdim. Ya'ni aytishimiz mumkin ekanki, ikkiyoqlamali buxgalteriya bu insoniyat tafakkurini, ya'ni insoniyatning kashf etgan büyük kashfiyotlardan biri ekan. Sabab ana shu ikkiyoqlamali yozuv buxgalteriya hisobi ma'lum bir tartibda tizimlarga solinmaganda edi. Hozir buxgalteriya hisobi ma'lumotlardan foydalanish yoki biz axborotlardan foydalanuvchilar uchun juda katta qiyinchiliklar kelib chiqishi mumkin edi. Shunday ekan, buxgalteriya hisobining schyotlari nima? Bu xo'jalik mablag'lari, yuqorida ko'rib o'tganingizdek xo'jalik mablag'lari va ularning tashkil topish manbalari hamda xo'jalik jarayonlarini nazorat qilish va boshqarish uchun zarur axborotga ega bo'lish maqsadida ularni dastlabki hujjatlar ma'lumotlarga asosan joriy tartibda hisobga olish, guruhlash va bir tizimga keltirish usulidir. Ko'rinib turibdiki, biz ana shu hujjatlar, boshlang'ich hujjatlar ma'lumotlarini umumlashtirgan holda, keyin voqea hodisa sodir etilgandan so'ng schyotlarda aks ettirishimiz kerak ekan. Buxgalteriya schyotining o'ziga xos xususiyatlari nimalardan iborat? Buxgalteriya hisobining schyotlari bu mablag'lar harakatini kunga, oyga bo'lgan o'zgarishlarni miqdor va pul o'lchov birliklarida ifodalanishini ko'rsatadi. İkinci xususiyati, mablag'lar holatini nazorat qilish istalgan sanaga balans tuzish imkonini beradi. Ko'rinib turibdiki, biz ana shu buxgalteriya schyotlarida tegishli tartibda ma'lumotlarni aks ettirib, pul o'lchovini ifodalaganimizdan so'ng, ana shu ma'lumotlardan foydalangan holatda istalgan vaqtda balans tuzishimiz mumkin ekan. Schyotlar qanday ko'rinishda namoyon bo'ladi? Buxgalteriya schyotlari. Quyida men sizlarga aktiv schyotlarning sxematik ko'rinishini havola etaman. Ko'rinib turibdiki, buxgalteriya schyotlari debit va kredit degan ikkita tomondan iborat. Aktiv schyotlarda nimalar aks ettiriladi? Aktiv schyotlarda biz avvalgi mashg'ulotimizda ko'rib o'tgan buxgalteriya balansining aktiv qismi, ya'ni mablag'larning tarkibi va tuzilishi bo'yicha joylashishi. Demak, aktiv schyotda ana shu buxgalteriya balansining aktiv qismidagi mablag'larning holati haqidagi ma'lumotlar aks ettiriladi. Schyotda mana ko'rinib turibdiki, debit va kredit degan jumlalar qo'llaniladi. Debit so'zi u qarzdor degan ma'noni bildirsa, kredit so'zi u ishonchli degan ma'noni ifodalaydi. Shuningdek, schyotda boshlang'ich qoldiq, ya'ni ana shu schyot haqidagi ma'lumot oyning boshiga yoki bo'lsa kunning boshiga, yilning hisobot yilining boshiga bo'lgan ma'lumot, aktivlar haqidagi ma'lumotlar schyotning debit tomonida ifodalanadi, ko'rsatiladi. Mablag'larning ko'payishi, ya'ni ana shu aktivlarimizning ko'payishi aktiv schyotning debit tomoniga yozib borilsa, mablag'larning kamayishi esa schyotning kredit tomoniga yozib boriladi. Va debit aylami va kredit aylami degan jumlalar. Debit aylami bu
debit schotning debit tomonidagi jami yig'ilgan summalarni ifodalaydi. Kredit aylanma esa mablag'larning kamayishi, ya'ni kredit tomonidagi jami summalarning kamayishini ifodalaydi. Va oxirgi qoldiq degan jumla kelyapti. Bu nima? Bu ana shu schotdagi eng oxirgi qoldiq, ya'ni hisobot davrining yakuniga bo'layotgan qoldiq hisoblanadi. Buni topish uchun aktiv schotlarda oxirgi qoldiqni aniqlash uchun boshlang'ich qoldiqqa, ya'ni boshlang'ich qoldiqqa debit aylanmani qo'shib, kredit aylanmani ayirish orqali oxirgi qoldiq hisoblanadi. Quyida ana shu oxirgi qoldiqni aniqlash misoli keltirilgan. Ko'rinib turibdiki, 10-30-schotimiz yoqilg'i deb ataladi. Ushbu schotda boshlang'ich qoldiq aytaylik 10 million so'mni tashkil etmoqda. Oy mobaynida korxona bir marta 5 million, ikkinchi marta 15 million yoqilg'i moylash materialini sotib oldi. Ko'rinib turibdiki, ushbu muomaladagi summalar schotning debit tomoniga yozilyapti. Ya'ni yoqilg'ining ko'payishi debit tomonda aks ettirildi. Yoqilg'ining kamayishi, aytaylik, ishlab chiqarish ehtiyojlari uchun sarflanishi. Aytaylik, bir marta 7 million so'mlik yoqilg'ini ombordan ishlab chiqarishga berildi. İkinci marotaba 9 million so'mlik yoqilg'ini ombordan sarflandi. Va buning natijasida jami kredit aylanma ko'rinib turibdiki, 16 million so'mni tashkil etmoqda. Debit aylanmamiz esa 20 million so'mni tashkil etmoqda. Va oxirgi qoldiq ko'rinib turibdiki, 10 millionga 20 millionni qo'shib, 16 millionni chegirib tashlash orqali aniqlanmoqda. Quyida passiv schotlarning sxematik ko'rinishi namoyon. Passiv schotlarda nimalarni hisobga olamiz, nimalar ko'rinadi degan savolga javob bersak. Passiv schotlarda buxgalteriya balansining passiv qismidagi balans moddalari haqidagi ma'lumotlar aks ettiriladi. Ko'rinib turibdiki, passiv schotlarning boshlang'ich qoldig'i schotning kredit tomonida aks ettirilmoqda. Ya'ni mana mablag'lar manbalarining ko'payishi passiv schotlarda kreditda hisobga olinsa, ularning kamayishi debit tomonida ifodalanadi. Va kredit aylanma va debit aylanma summalari hisob-kitob qilib chiqariladi. Passiv schotlarda oxirgi qoldiqni aniqlash uchun boshlang'ich qoldiqqa kredit aylanmani qo'shib, debit aylanma ayirib tashlanadi. Ushbu muammolar uchun misol quyidagi ko'rinishda ifoda etilgan. Ya'ni korxonaning mol yetkazib beruvchi pudratchilar bilan hisoblashlar bo'yicha qarzlari 60-10-schotda ifoda etiladi. Ko'rinib turibdiki, boshlang'ich qoldiq schotning kredit tomonida ifodalangan. Korxona bir safar 5 millionlik, ikkinchisida 15 millionlik yoqilg'i moylash materiallarini sotib oldi avvalgi misolimizga. Kredit aylanmasi, ushbu schotning kredit aylanmasi, demak, 5 millionga 15 millionni qo'shishimiz natijasida 20 millionni tashkil etmoqda. Shuningdek, korxonaga bo'lgan qarzdorligining kamayishi esa debit tomonida aks ettirilyapti. Va debitning jami summasi 25 millionni tashkil etyapti. Ko'rinib turibdiki, oxirgi qoldiq 7 millionga 21 millionni qo'shish va 25 millionni chegirish orqali aniqlanyapti va oxirgi qoldiq 2 millionni tashkil etmoqda. Xo'p, buxgalteriya hisobida ikki yoqlamali yozuv nima? Hozirgi aytib o'tgan muomalalar albatta ikkita joyda aks ettiriladi. Ya'ni buxgalteriya schotlaridagi bo'lgan ma'lumotlar, summalar ikkita schotning ikkita tomonida aks ettiriladi. Qaysidir bir schotning debitda aks ettirilsa, qaysidir bir schotning kreditda aks ettiriladi. Buxgalteriya hisobida ikki yoqlama yozuvning mohiyati shundan iboratki, har bir xo'jalik muomalasi, ya'ni sodir etilayotgan har bir xo'jalik muomalasi u qanday turdagi balans o'zgarishiga olib kelishdan qat'iy nazar, bir vaqtda va o'zaro aloqador holda bir xil summada, bir schotning debit tomonida va ikkinchi schotning kredit tomonida aks ettiriladi. Demak, bu ikki yoqlama yozuv deb
ataladı. Buxgalteriya hisobida ikki yoqlama yozuv quyidagi ko'rinishda namoyon bo'ladi. Ko'rinib turibdiki, mana bu 20 million summa bir schyotning kreditida, ikkinchi bir schyotning debitida aks ettirilyapti. Sodir etilayotgan voqea hodisa xuddi shu tartibda schyotlarda aks ettiriladi. Xo'p, buxgalteriya schyotlarida buxgalteriya yozuvlarini amalga oshirish kerak bo'ladi. Buxgalteriya yozuvlari nima? Buxgalteriya yozuvlari bular ana shu voqea hodisani schyotlarda qiymat o'lchov birligida ifodalanishi bo'lib hisoblanadi. Buxgalteriya yozuvlari mana bu ko'rinishda namoyon bo'ladi. Ya'ni buxgalteriya yozuvlarini berish uchun, buxgalteriya proyektini tuzish uchun biz albatta ma'lum bir tartibga amal qilishimiz kerak bo'lib hisoblanadi. Bular nimalardan iborat? Albatta sodir etilayotgan voqea hodisa natijasida nima ko'payapti, nima kamayapti degan savolga javob berish. Mablag'imiz ortayaptimi yoki masalan uning tashkil topish manbai ortayaptimi? Yoki masalan mablag'imiz kamayapti yoki uning tashkil topish manbai kamayaptimi degan savolga javob berishimiz kerak. Shuningdek, ana shu voqea hodisaga tegishli bo'lgan buxgalteriya schyotlarining bog'lanishini bilishimiz kerak. Buxgalteriya schyotlarini bog'lanishini aniqlab olgandan so'ng, ana shu tegishli tartibda yozuvlarni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Buxgalteriya yozuvlari ikki turdan iborat: oddiy buxgalteriya yozuvi va murakkab buxgalteriya yozuvidan iboratdir. Oddiy buxgalteriya yozuvini avvalgi slaytlarimizda ko'rib o'tdik. Murakkab buxgalteriya yozuvi uchun murakkab buxgalteriya yozuvi quyidagicha ifodalanadi. Ya'ni ko'rinib turibdiki, bir schyot debitlanyapti mana shu summaga, bir xil summaga. Bir nechta schyot debitlanyapti. Ko'rinib turibdiki, 12 million, ya'ni ushbu ko'rinishdan achimiz bu misoldan korxona bir vaqtning o'zida mol yetkazib beruvchi pudratchilardan ham yoqilg'i moylash materiallarini sotib olyapti, ham ehtiyot qismlarini sotib olyapti. 12 millionlik yoqilg'i moylash materiallarini sotib olgan bo'lsa, 8 millionlik ehtiyot qismlarini sotib olmoqda. Xulosa qilib shuni aytishimiz mumkinki, buxgalteriya schyotlari xo'jalik mablag'lari va ularning harakati ustidan nazorat o'rnatish da muhim ahamiyatga egadir. Shuningdek, ikki yoqlama yozuv xo'jalik muammolarining iqtisodiy mazmunini va ularning amalga oshirishining qonuniyligini tekshirishga imkon beradi. Sizlarni e'tiboringizga mavzuni o'rganish yuzasidan quyidagi nazorat savollari havola etiladi. Shuning bilan ushbu mavzu yuzasidan yetkaziladigan ma'lumotlar o'z nihoyasiga yetdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Murojaatlar bo'lsa elektron pochtaga va Telegram raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin.